Ahmad ibn Hanbalda kelgan, agar bir musulmonga bir yaxshi ne'mat berilsa, yaxshi ne'mat berilsa, u ne'matni yo'qotgisi yo'q odam, qo'ldan ketqizgisi yo'q. Kuniga kamida 300 marta istig'for aytsin. Kamida 300 marta bu hadis bu Ahmad ibn Hanbalda musnadda kelgan narsa. Bitta kimda misol uchun Qur'onni yodlagan, to'g'rimi? Uni tushdi xohlamaydi-ku. Ko'zining nurini ketkazib 2 yil ishlagan, 3 yil o'qigan, to'g'rimi? Kimdir bir katta bir mol dunyoga ega bo'ldi, qiynalib-qiynalib yo'qotib qo'yishni xohlamaydi-ku inson-ku. Kamida kuniga 300 marta istig'for aytish kerak. Hadis bo'yicha Nuh alayhissalom o'zini qavmiga nima dedi? Ey qavmim, iymon keltiringlar, undan keyin nima? Faqultu astagfiru robbakum innahu ghaffara. Robbilaringa istig'for aytinglar, istig'for so'ringlar. Chunki Alloh musulmonlarni gunohlarini kechirguvchi. Yursilis samaa alaykum midrara. Hamda istig'forda sababi bilan sizlarga yomg'irlarni yog'diradi. Shunaqa yomg'ir yog'adi, mo'l ko'l yomg'ir yog'adi. Va yumdidukum bi amvali va balina va yaj'al lakum anhara. Hamda sizlarga o'g'il bolalar berib madad beradi. Mol dunyo berib madad beradi. Hamda sizlarga taglaringdan oqqan daryolarni berib sizlarga madad beradi. Buning sababi hikmati nima ekan? Istig'for. Endi inson istig'for o'qisa darrov so'pi bo'lib qolmaydi-ku. To'g'rimi? Qo'liga misol uchun tasbih qo'shlasa darrov u so'pi bidatchi bo'lib qolmaydi-ku. 11 ta sahobani tasbihi bo'lgan Abu Hurayrani toshi bo'lgan ekan. Katta xaltasi bo'lgan. Kim Abu Hurayrani xaltasi bo'lgan? 1000 ta toshi bo'lgan ekan. Uyqusidan oldin 11 ming marta astag'firullohal azim va atubu ilayhi deb keyin uxlar ekan. İmam Suyuti'de Allah'ın kitabı var. Kaysa bir sahabiye ayollarda kolda tasbih koydu. Ayşe annemizde bugün tasbih koydu. Kurban hayit günü Peygamberimiz üye kırgen Ayşe annemiz hurmanın denegini iplam, ignevlam deyişip iplam tartıp özüge tasbih yasabıdırgen. Şunda Peygamberimiz irkelep hatınıge çırayla münasabıdı vaktırıp ne degen Ya hummeyra umada tasna'in. Ey qizil yonoqli degan. Oyisha onamiz orriqqini bo'lgan oppoq yuzli yonog'i qizil degan. Qizil yonoqli. Payg'ambarimiz xotinlariga ham chiroyli munosabat qilgan. Bizga o'xshab, kelish, bitirish, o'tirish naqa emas. Payg'ambarimiz chiroyli munosabat qilgan. Ey qizil yonoqli, nima qilyapsan degan. Oyisha onamiz aytgan, "Yo Rasululloh" degan, "Men o'zimga tasbih qilyapman." Agar tasbih shirk bo'lganda, harom bo'lganda, bid'at bo'lganda payg'ambar shunday to'xtatadi. Kim shirkdan, kufrdan to'xtatishga birinchi o'rinda kim amr qilindi? Muhammad sallallohu alayhi vasallam. Oyisha onamizda tasbih bo'lgan, Abu Hurayrada tasbih bo'lgan, boshqa sahobalarda tasbih bo'lgan. Uyqusidan oldin Abu Hurayra 11 ming marta astagfirullohal azim deb shu mingta toshini 11 marta chiqarib sop, 11 marta chiqarib tiran. Abu Hurayraning eng ko'zga ko'ringan hadis bo'yicha shogird Abu Solih so'ragan, "Ustoz, nega unaqa qilasiz?" deganda, ehtirom bilan, tavozi bilan, pokizorlik bilan, qancha gunoh ko'p bo'lsa shuncha istig'for aytamiz dedi. Bo'lmasa Abu Hurayra u darajada gunohga botgan odam emas-ku. Ders o'rnak sifatida. Demak biz hayotimizni salovat, tasbih bilan nima qilishimiz kerak? Boyitishimiz kerak. Endi qaranglar, juda bir qiziq hadis Abu Hurayradan bu ham kelgan. Man solla alayya salatan wahidatan sallallohu alayhi ashran va man solla alayya ashran sallallohu alayhi mi'atan. ومن صلى علي مئة كتب الله بين عينيه براءة من النفاق وبراءة من النار وأسكنه الله يوم القيامة مع الشهداء. Peygamberimiz aytibdi, kim menga bir marta salavat aytsa, Alloh bandaga 10 ta savob beradi. Kim menga dedi 10 marta salavat aytsa, u bandaga 100 ta savob beriladi. Kim menga dedi 100 marta savob aytilsa, peshonasiga yozib qo'yilar ekan, bu banda nifoqdan xoli dedi. Tushunyapsizmi? Bu banda nifoqdan xoli deb aytib berar ekan. Bu banda do'zaxdan ozod deb yozilar ekan.
hamda kıyamet günü nasıl olsa şahitlerle birlikte. Salavatlı demek demeyken küçü kufakken hadislerde aitilgen eken. Şimdi bazılar eşitmeken olsa bunlar ise yok degen emez ki. Doğru mu? Bunlar ise yok degen emez ki.